G'aniyev Doniyor Avazovich. Hurmatli spiker, mana zo'rgacha borib aytdilar, haqorat boshqa moddada borligi uchun maqsadga muvofiq bo'lmaydi chiqarib, o'sha alohida yangi tahrir berdilar. Lekin baribir savol qolyapti-da, xuddi o'sha aytayotgan o'sha yolg'on axborot buzib ko'rsatish orqali obro'sizlantirishni ham o'zi moddasi bor-da. 102 prim 2 moddamiz bor. Bunda ham o'sha shaxs qadr qimmatini yolg'on axborot tarqatish orqali obro'sizlantirish javobgarligi bor. Hozir biz bitta moddani bitta ma'lum bir kasb egalariga ochadigan bo'lsak, u president ochib beradi. Ertaga biz endi har bitta kasb egasiga ochib chiqaylikmi? Shifokorni obro'sizlantirgan uchun, pedagogni obro'sizlantirgan uchun. Bu yerda umumiy modda turibdi-ku. Yolg'on axborot orqali obro'sizlantiryaptimi? Javobgarlik turibdi. Prim 1. U huquq muhofaza qiluvchi organi bo'ladimi? Doktor bo'ladimi? Davlat xizmatchisi bo'ladimi? Umuman davlat xizmatiga aloqasi yo'q odam bo'ladimi? O'zi mavjud norma bilan bemalol javobgarlikka tortsa bo'ladi. Bu bir. Ikkinchisi, berilayotgan sanksiya ham juda og'ir bo'lyapti. Ya'ni umumiy ko'chadagi bitta shaxsni xohi davlat xizmatchisi bo'lsin, xohi davlat xizmatchisi bo'lmasin, uni yolg'on axborot orqali siz obro'sizlantirsangiz 50 barobar jarima to'laysiz. Lekin u huquq muhofaza qiluvchi, ayniqsa ichki ishlar organi xodimi bo'ladigan bo'lsa 15 sutka qamoqqa ham o'tirishingiz mumkin. To'g'ri. Lekin eng yomoni qiziq tomoni. Hattoki tuhmat qilsangiz ham, to'g'ridan to'g'ri tuhmat qilsangiz ham, jinoyat kodeksi bilan 100 o'sha tegishli moddalari bilan javobgarlikka tortilsangiz ham 140 adashmayotgan bo'lsam, unda ham qamoqqa tortilmaysiz-da. Lekin huquq muhofaza qiluvchi organni xodimini obro'sizlantirishga video maqsad tarqatmaysiz, qamoq 15. Tuhmat qilsangiz, birovni haqorat qilsangiz qamoq yo'q. Yurtda jinday sanksiyada ham mantiqsizlik bo'lyapti. To'g'ridan to'g'ri tuhmat qilganga nisbatan ham og'irroq jazo qo'llanadi. Sherinov Jahongir. Rahmat, Doniyor Avazovich. Juda ham chuqur tahlil qilib berganingiz uchun, lekin takliflaringiz bir-biriga zid kelib qolyapti-da hozir, Doniyor aka. Birinchidan, o'zi aytyapsizki, 202 prim 2-chi moddada bor-ku deyapsiz. Ikkinchidan aytyapsizki, sanksiya bu og'ir. Bu sanksiya o'sha 202 prim 2 bilan bir xil bu 50 barobar. Yo'q, endi og'irroq. Endi nimaga kelsak, xo'p, bevosita 202 prim 2 moddaga agar e'tibor qaratadigan bo'lsak, unda faqat yolg'on axborot tarqatish haqida gap ketyapti. Ya'ni boshqa elementlar, ya'ni o'sha buzib ko'rsatish, noaniq ma'lumot tarqatish degan elementlar tushib qolyapti. Biz o'sha uchun ham bunga o'xshash ma'lumot nima holat, ya'ni 190 jinoyat kodeksining 192-chi, ya'ni raqobatchini obro'sizlantirish degan moddadan analogiya sifatida olyapmiz, to'liq qamrab olish uchun, shunga ko'proq tushish uchun. Shu uchun men o'ylayman, bu huquq muhofaza qiluvchi organ xodimini obro'sizlantirish, ya'ni nimalardan iborat? Yolg'on, noaniq yoki buzib ko'rsatilgan ma'lumot tarqatishga hech kim ham, qaysi deputatlarimiz ham buni to'g'ri deb hisoblamasa kerak bunday ma'lumotlarni tarqatishdi. Yaxshi. Ikkinchidan, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksni 24-22 moddasida jazoni maqsadi ko'rsatilganda, jazoni maqsadi o'sha buzarlikni oldini olish, ya'ni profilaktika. Bugungi kunda 202 prim 2 moddamizda bor bo'lgani bilan, afsuski u profilaktika qilolmayapti. Ya'ni o'sha huquq muhofaza qiluvchi organlarga nisbatan deganimizdan keyin o'sha ko'proq aholimiz buni bilib oladi. O'shani ya'ni buni profilaktik ahamiyati yuqori bo'ladi. Shu nuqtai nazardan ham mana shu modda shunaqa tahrirda o'zgartirilsa maqsadga muvofiq bo'lar. Doniyor, buni ham kechadan bir o'tirdik. Axborot tarqatish, keyin obro'sizlantirish degan narsalar bor ekan. Ertaga amaliyotda muammo kelib chiqadi. Uchun buni sal jazosi og'irroq ham. Hozir berilayotganda narginda faqat jarima, bu yerda jarimadan tashqari jazo ham bor. Shuni qilmasa ham bo'lmaydi. Hozirgi kunda marhamat nima qilsin, tasvirga olaversin. Deydi, haydovchi bo'ladimi yoki uni yonida o'tirgan odam bo'ladimi, olaversin. Bunga hech kim qarshilik qilmaydi. Undan uni tasvirga olish mumkin, axborot olish, uni saqlash mumkin, tarqatish mumkin. Lekin maqsad ertaga buni buzib ko'rsatib, butun huquqni muhofaza qiluvchi idoralari obro'siga ketib tegadigan narsalarni tarqatadigan bo'lsa, unga shu javobgar bo'lish kerak. Lekin hali Oliy sudimizdan buni fikrini aytadi, baribir plenum qaror qilar, o'sha qilar. Manimcha bundan hozir zo'r yechimini topolmaymiz. Manimcha to'g'ri bo'ldi haqoratda chiqib ketgani ham.